Assalomu alaykum, Gilamlar olami YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun, xudo xolasa, yana magazinga yetib kelganmiz. Marg'ilondagi Kaminatdagi magazinimizga yetib kelganmiz. Xudo xolasa, bu tarafda ko'rib turibsizlar, mega скидка lar bo'lyapti. 20%, 30%, 40%, 50% gacha, xudo xolasa, скидка lar bo'lyapti. Videoda oxirigacha ko'rib turasizlar. Sizlarga chiroyli narxlarda, xudo xolasa, gilamlarda Omadbek aka bilan sizlarga tushuntirib o'tamiz. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Abdulla. Sizlar yaxshimi, aka? Скидка lar bo'lyaptimi, aka? Скидка lar bo'lyapti, aka. Скидка lar bo'lyapti. Qaysilar tushuntiramiz endi, aka? 20 ming, 30 ming, 40 ming, 50 ming, 100 minggacha скидка da gilamlar yana Ha, bulardan kelgan ham bor, aka. 20 ming, 30 minglik. 20 ming, 30 mingliklar bular, aka. Bular, Дорожка lar. Дорожка lar. Katta gilamlar 40 ming, 50 ming, 60 ming, 100 minggacha bor, aka. 40 mingdan boshlanadi. 40 mingdan boshlanadi 40 katta mingdan gilamlar. boshlanadi, mana 100 mingga ko'rib to'xtaydi, turibsizlar. aka. Hali eski остатка narsalar bas, xudo xolasa, Yo'q, yangi ishlatilgan narsa fasollar bas, aka. Yangi narsalar. Просто, aka, kelganiga 1-2 oy bo'lgan narsalar, xolos. Shunga Shunga arzonroq beriladi. arzonroq Mana bular ham beriladi. Trenddagi narsalar hali. Ishlatilgan yo bitta joydan qolib ketgan narsalar bas. Остатка li sotilib qolib ketgan bas. Yo'q, Xudo xohlasa. sotilib qolib ketgan narsalar bas. Sotib Просто olsa kelganiga bo'ladi, 1-2 oy bo'lgan, xolos. Zo'r, gap yo'q. Bu tarafdagilar ham shunaqa. Bu tarafdagilar ham shunaqa, Bu aka. tarafdagilar bunaqa kichkina размер lar ham bor. Kichkina размер lari ham bor. Mana ikki ikkilar, xullas, har xildan bor ekan. Bu uzunlari ham bor ekan. Uzunlari ham bor, aka. Xohlagan размер larni topib beraman kelishsa. Gap yo'q, xudo xolasa. Bu tarafdagilar qanaqalar Bu endi, aka? tomondagilar ham bor, aka. Gilomlar, xudo xolasa, ko'p, klientlar ham shu yerda kelsalaring, xudo xolasa, chiroyli. Tayyor готовый gilom, aka, 70 ming so'mdan. 70 ming. 70 ming so'mdan, qalinligi qalin. Yumshoq, a? Yumshoq. Xudo xolasa, yumshoq, zo'r. Bularchi, mana bular? Bular 50 mingdan. 50 ming. Gap yo'q, zo'r. Tanlab tanlab olsa Kelib bo'lar tanlab ekan, tanlab olib kelib, a? ketishaveradi. Zo'r, bu tarafda yana qizillar ham bor ekan. Olganlar ham bemalol tanlab tanlab olsalaring bo'lar ekan. Zo'r. Bu овальный larimiz qanaqa edi, aka? Mana shuni Овальный lar, qo'shib aka, beramiz deyotganimiz. Qo'shib beramiz deyotganlarimiz mana shularida, aka. Bitta ochib ko'rsatasizmi? 3 million, 4 million oshiq qilingan xaridga, aka, mana shular qo'shib beramiz. Xohlaganlarni tanlab olib olishaveradi. Ha, tanlab tanlab olsa bo'ladi. Har xil Размер lari размер lari tanlab bor. olishadi. Xohlagan размер lari bor, topib beraman. Xohlagan размер lari bor. Ha, bunaqa qalinlardan ham bor. Bunaqa qalinlari ham bor. Tanlab tanlab olsa bo'lar ekan. Bu tarafda mana hali hammasini ochib ko'rsatmaylik просто. Xohlagan размер larni topib beraman. Kelib tanlab olib ketishaveradi. Tanlab olib ketishsa bo'laveradi, zo'r. Yo'q, Gap. Puliga olaman desa, 300 mingdan tanlab olishaveradi. Pulga olaman 300 mingdan. 300 mingdan tanlab olishaveradi. Olishadi, gap yo'q, zo'r. Mana bu yerda Averlo ishlayapti, xudo xolasa, gilamlar tikilyapti. Gilamlar tikilyapti, заказ lar chiqib ketyapti mana, aka. Ketyapti, gap yo'q, zo'r. Доставка lar ishlayapti. Доставка lar ishlayapti. Доставка lar ishlayapti, mana ular ham, xudo xolasa, chiqib ketyapti, qayergadir? Farg'onaga chiqib ketyapti. Farg'onaga chiqib ketyapti, zo'r. Bu tarafda qanaqalar bor, aka, o'tsa? Bu tomonda, aka, taftin paloslar bor. Bunaqa taftin paloslarimiz bor, aka. 3 metrli metrajlarimiz bor. Narxlar qancha bo'lyapti, aka, Narxlar bular? 58 mingdan, aka. Bular, a? Hammasimi? Hammasi 58 ming. Hammasi. Bu детский lar ham. Детский lar ham. Детский lar ham, детский. Xona qilayotganlar bo'lsa, xudo xolasa, solib qo'ysalaring zo'r bo'ladi, gap yo'q. Bog'chalarga, Aha. bunaqalarga, детский xonalarga bo'laveradi, aka. Xudo xolasa, ko'pgina olganlarga Ko'pgina скидка lar bor, a? Скидка lar bor. Kelishak xon joyi bor yana. Aha, zo'r. Metri cheksiz. Metrli cheksiz. Metri cheksiz qilib berilaveradi. Bunaqa narsalar qo'shib beramiz. Hammomga qo'shib beramiz, aka. Bepulga. Bepulga ular. Bepulga. Kelib gilom olishsa, qo'shib beramiz. Jaynamozlar qo'shib beramiz. Jaynamozlar. Bunaqa avtoko'riklar bor, bulardan qo'shib beramiz. Ha, mashinaga ham bor. Mashinaga ham bor. Mashinaga ham bor, gap yo'q. Kelsalaring, xudo xolasa, gilom olsalaring, xafa qilmasdan, xudo Xafa xolasa, qilmasdan, xursand qilib chiroyli chiqarib bitirib oladi. beramiz. Xursand qilib chiqarib oladi. Tayyor gilomlarga ham скидка lar bo'lyapti. Tayyor gilomlarga ham, aka, 50% dan скидка bo'lyapti. Tayyor gilomlarga ham 50% dan скидка bo'lyapti. Дорожка lar narxlari qanaqa bo'lyapti endi, aka? Дорожка lar, aka, 180 mingdan. Bular 180 mingdan. 180 mingdan. Hammasi. Bulari bor 130 mingdan. Ha, bular 130 mingdan bir qator. Ha. Bunisi 180 dan. 180 ming. Bunisichi? 180 ming, 180 ming, ha. 90 ming so'm. 90 ming so'm. Baxmalli. Buni ham har xil naqalar bor. Bular ham har xil Размер lari. размер lari bor. Zo'r, gap yo'q. Bu ham mana zo'r yumshoq narsa ekan. Xudo xolasa, aloqaga chiqsalaring, chiroyli narxlarda qilib berishadi. Pastda nomerlar turibdi. Omadbek akani o'zini nomerini qo'yib ketyapman. Manzil Marg'ilon Kaminat bozorida. Mana tepaga video qo'yib ketyapman. Bemalol ko'rib olsalaring bo'ladi. Yo'q, tushunmaymiz deydiganlar bo'ladigan bo'lsa, telefon qilsalaring, xudo Telefon xolasa, qilsa, lokatsiya lokatsiya tashlab tashlab beradi. beraman. Lokatsiya tashlab beriladi. Har kuni ishlaysizlarmi? Har Aka? kuni ishlaymiz. Dushanba kuni yopiq bo'ladi Dushanba bozor. kuni ham ishlaymiz. Ha, ishlaysizlar. Ishlaymiz. Telefon Ishlaysizlar, qilishsa, aha. kelib Kelib bunaqa qilsalaring, xudo xohlasa, aytsalaring, olib kirishadi, chiroyli qilib sizlarga hammasini tushuntirib berishadi. Magazin 24 soat ishlar ekan, shunisiga man qoyil qoldim. 24 soat Xudo ishlaydi, xohlasa. aka. Mana shunisiga qoyil qoldim. Aloqaga chiqaverasizlar, layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, xudo xohlasa, shunaqa videolar sizlarga birinchilardan bo'lib chiqib turadi. Assortiment ko'rib turibsizlar, nihoyatda ko'p, bemalol kelib tanlab olsalaring bo'ladi. Bu tarafda овальный lar narxlari qanaqa endi, aka? Bu tomonda овальный lar narxi, aka, 600 ming, 700 ming, размер iga qarab ketaveradi. Ha, Aka. размер iga qarab ketaveradi, xudo Размер iga xohlasa. Qarab ketaveradi. Размер iga qarab ketaveradi. O'shalar, xullas, har xilidan bor. Telefon qilib kelaverasizlar, layk bosganlarga xudo xohlasa скидка larimiz hammasi Скидка lar amal qiladi. qilaveramiz. Omadbek akani o'zini nomerlarini qo'yib qo'yapmiz. Kelib akani topsalaring yoki boshqa akalar ham bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa aytilgan narsani zo'r zo'r qilib sizlarga tayyorlab chiqarib Aytilgan berishadi. Narxda qilib beriladi. Hali Qilib beriladi. Yolg'on gap yo'q. Chaqirib olib, narxi o'zgarib qoldi degan gap so'z bo'lmaydi. Keladi, shu aytilgan narx, video Aytilgan ko'rsatadi, narxda. Shu aytgan narxida olib ketaveradi. Xudo xohlasa qilib beriladi. Aloqaga chiqaveringlar, chiroyli qilib qilib berishadi. Aytib o'tganimizdek, доставка lar Vodiy Toshkent bo'lyapti. Vodiy Toshkent bo'lyapti. Vodiy Toshkentga bo'lyapti. Xudo xohlasa qolgan joylarga kelishilgan holda chiqarib beriladi. Kelishamiz qolgan joylarga. Kelishilgan holda chiqarib beriladi. O'lchash, Avello dizayn, xizmati, Avello dizayn xizmati, xizmati. Hammasi bepul. Bepul ichida hamma Ichida. Narsasi. Aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib qilib berishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.